Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumanida Choyxona Salomda joylashgan 8 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Bino 3 uruvindan iborat, podvol 1 va 2 qavat. Umumiy kvadraturasi 1000 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Oldi va orqa hovlidan iborat. Bu ko'rib turgan joylar oldi hovli. Bu joyda eshigi bor. Va alohida darvoza o'rnatilgan podzemniy garajga tushiladi. Demak, mashina qo'yish uchun podzemniy garajdan foydalaniladi. Imoratda umumiy ko'rinishi, bu joyda paradni vход, imoratga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasini ko'rib turgan joyingiz va orqa hovlidan kirsa bo'ladigan joyi bor. Bu joyda mana kuxnaga kirish uchun eshik va hovlida hojatxona. Qo'shni devorlar 3 metr tashab imorat ko'tarilgan. Mana orqa hovlini ko'rinish. Mevali daraxtlar ekilgan, juda ham chiroyli qilib qo'yilgan. Bu joyda hovlining etagida bir qavatli imorat bor. Bu joyda basen joylashgan. Alohida bitta joy dam olib o'tirish uchun barnay stoyka va basen. Basenning razmeri uzunasiga 11 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 80 santimetr. Bu joyda basenning filtrlari o'rnatilgan. Va alohida hojatxona. Endi asosiy binoga o'tamiz. Demak, prixoshka kirib kelish bilan chap tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Har bitta xonaning ichida alohida o'zining sanuzeli mavjud. Spalni komnatani ichida joylashgan yuvinish xonasi. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy hojatxona.
o'ng tarafda hol va bu joyda zal joylashgan. To'g'rida oshxona. Kamin oshxonaning bir burchagida. Bu joyda choy ichish uchun alohida mebel bilan stol qo'yilgan. Videoni boshda ko'rsatganimdek, oldi hovliga chiqish uchun eshigi bor. Bu holni ko'rinishi tushunarli bo'lish uchun ko'rsataman. Oldi hovli mana ko'cha eshigidan kirib kelishda to'g'ri paradniy vход. Bu holni ko'rinishi bo'ldi. Endi holdan o'tib zalga kiriladi. Zal razmeri 10 ga 5. 50 kvadrat metrli kattagina zal. Demek birinchi qavatda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, ikkita sanuzel, bittasi xonaning ichida, yotoqxona ichida bittasi umumiy oshxona, hol va kattagina zal bo'ldi. Endi uyi ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Xonalarni joylash tartibi ikkita xona bor, bittasi yotoqxona va oldidagi xona rabochiy kabinet. Bu joyda ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bor. Bu xonalar yopiq bo'lganligi sababli bu xonalar ichini ko'rsatmadim. Bu ikkinchi qavatdagi hol. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona.
ichida o'zini sanajili va garderobi bor. Demek ikinci kavatta üçte spalniya komnata bo'ldi ve bitti hol. Bu joydan balkonga chiqsa bo'ladigan joyi var. Uyga tegi butunlay podvol, endi uyga podvol qismiga tushamiz. Bu podvoldagi xonalarni joylash tartibi. Bu joyda podzemni garaj. Uchta katta mashina bemalol chiqadiganlik joyi bor. Avtomat darvoza o'rnatilgan. Alohida shit. Va katelni. Bu joyda ikkita lux kontorni katel va boiler. Baxi firmasiga tegishli bo'lgan yaxshi sifatli lux kontorni katel turibdi. Shafatex firmasiga tegishli bo'lgan boiler. Bu joyda uyga podvol qismi uchun alohida yuvinish xonasi. Joyda prochishni joylashgan. Ya'ni kir yuvish moslamalari va shkaflarga sotilgan. Demak, bu uy podvol qismi bo'ldi. Mirzo Ulug'bek tumani Choxona salomda joylashgan 800 ta maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 1000 kvadrat metr. 3-ta uyundan iborat 5-ta xona va 2-ta xol. Alohida imoratning ichida basen joylashgan. Hozir hovlini yana bir marta ko'rsataman. Uyga qiziqadiganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.